Oksijen House'dan 8-inchi qavatdan bir xonali uy sotuvga qo'yildi. Ushbu bir xonali uyimiz o'zi bir xona bo'lgani bilan 56 metr kvadrat maydonni o'z ichiga oladi, ya'ni juda ham keng. Ko'rib turganingizdek, koridor qismimizni o'zida turibmiz. Juda ham zo'r prixoshkalarni qo'yib, o'zingizga sharoit yaratsangiz bo'ladi. Mana bu joyda kattagina bitta sanozilimiz bor. Sanozilimiz yonida kengina mana shunaqa oshxona alohida o'tiradigan xonalari bilan va balkonga ham shundoq ikkita stulni qo'ysangiz, mana qarang, qanaqa chiroyli manzara, afsonadagi masjid shundoqqina yoningizdagidek ko'rinib turadi. Kvartiramizga Engelberg firma oynalari o'rnatilgan. Mana bu joyda alohida bitta qism bor, garderob xona qilsa ham bo'ladi yoki kichkina mini bitta detski karavot ham sig'dirsa bo'ladigan holat va bitta kattagina spalni, ya'ni kattalar yotoqxonasiga mo'ljallangan qismimiz. Ushbu novostroykamizda ikkitadan lift bo'ladi, ya'ni biri insonlar uchun, ikkinchisi gruzovka yuk tashish uchun mo'ljallangan. Keyinchalik qurilish tugagandan keyin ikkitasidan ham insonlar foydalanadi. Narxi esa 1 kvadrat metr 550 dollardan, ya'ni kelishadigan joyi bor. Mana bu yerdagilar telefon nomerini qoldiraman, bemalol aloqaga chiqib, mana shu bir xonali kvartiramizni xarid qilishingiz mumkin.